Alaykum hammaga. Man shu internetda hozir tarqayotgan insident bo'yicha video qilyapman. O'sha bo'yicha fikrimni aytmoqchiman. Bu o'sha mani klipimda, syomkada bo'lgan hodisa, haqiqatdan bo'lgan bu hodisa. O'sha bo'yicha hozir tarqayotgan ma'lumotlarga to'xtalmoqchiman. Chunki yolg'on ma'lumot tarqayapti. Va shu narsani muhokama qilayotgan, bilib bilmasdan muhokama qilayotgan xalqimizga man o'zimni fikrimni va bu hodisaga munosabatimni aytmoqchiman. San'atkor, masalan, bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu protsess qanaqa bo'linadi? Klip syomka protsessi. Xonanda заказчик. Yig'iladi съёмочный группа, har bitta odamning o'zini vazifasi bor, syomka qilinadi, san'atkorga beriladi. Bu yoqda kelayotgan har bir ishtirokchi, ya'ni deylik, aktrisa bo'lsin, массовка bo'lsin yoki texnik gruppa bo'lsin, u har biri frilanser. U uchun, buni xavfsizligi uchun man javob bermayman. Man endi hozir ommaviy axborotlarda qilinayotgan pretenziyalar va noto'g'ri muhokamalar bo'yicha gapiryapman-da. Misol uchun, man ham o'sha kuni bo'lmaganman, man ham telefon orqali eshitdim shu narsani. Ya'ni o'sha yerdagi aktrisa массовка dagi qizni urib ketibdi. Biz hayron bo'ldikki, ssenariy bo'yicha, texnik ssenariy bo'yicha manimcha hech kim mashina haydash kerak emasdi. Biz hayron bo'ldikki, qanaqasiga mashina haydaydi? Ommaviy axborot vositalarida noto'g'ri informatsiya ketyapti. Bu insident bo'yicha. Ya'ni yordam qilinmagan, скорый chaqirilmagan, qon yo'qotilgan, 02 qilinmagan va hokazo va hokazo. Aytmoqchi bo'lganim, Sabrinaga birinchi yordam ko'rsatilgan, operatsiyasi bormi, qon quyish bormi, hamma narsasi bo'yicha yordam ko'rsatilgan va shu kungacha yordam ko'rsatilib kelinyapti. Shaxsan man tarafdan. Va съёмочный gruppa ham qarab o'tirgani yo'q. O'sha man ko'zim tushib qoldi. Bittasi aytyaptiki, 02 qilinmagan deyapti. Qanaqasiga 02 qilinmaydi? 02 ga qo'ng'iroq qilingani vaqti bor-ku. Yoki 03 chaqirilmagan deyapti. 03 chaqirilganda vaqti фиксироваться qilinadi. Nimaga o'rganmayapsizlar, sizlarga adolat kerak bo'lsa? Hammasi qonun doirasida bo'lgan. Ya'ni qilingan birinchi yordam hammasi ko'rsatilgan. Mayli, minnat bo'lmasin. Mani administratorim bir oy deyarli Sabrinani uyida yashadi. Bir oy yashadi. O'sha hamma больницадagi hamma yordami ko'rsatildi. Nafaqat man, o'sha hamma съёмочный gruppa tarafdan. Hamma qo'lidan kelgancha yordamini qildi. Loqayd chetda tomosha qilib turgani bo'lmadi, hamma yordam qildi. Lekin nimaga bunaqa ma'lumot tarqalyapti? Shu jurnalistik etikaga to'g'ri keladimi shu narsa? Nufuzli, obro'li saytlar ham tarqatyapti shuni. Operatsiyasi bo'yicha yana bir narsani eshitib qoldim. Ya'ni operatsiya noto'g'ri qilingan deyishyapti va bitta oyog'i kalta bo'lib qolgan deyapti. Bu narsani ham man shaxsan o'zim ommaviy axborotdan eshityapman. Mana shu voqeani. Yaqin-yaqinda, masalan, yanvar oyida Sabrina o'sha yurib, sekin oyoqqa turib, syomkalarga borib yurganini eshitib, biz xursand bo'ldik, chunki yangi yilda ham borib tabriklab kelishdi. Hol ahvol so'rab kelishdi. Biz xursand bo'ldikki, ha, Sabrina oyoqqa turibdi deb. Chunki mana mart oyida ham o'sha Sabrinaga berilayotgan haligi yordamni berib kelishdi. Unaqa gap yo'q edi. Mana kecha yashin tezligida unaqa ma'lumot tarqayapti. Hozir endi bu yerda tarqayotgan ma'lumotlar shunaqa darajada absurdki, xuddiki biz bu narsaga chapga chalab qarab o'tirganday yoki bu narsadan qochganday. Man shaxsan qo'limdan kelgancha bir muhtoj odamga qo'limdan kelgancha yordam qilganman. Masalan, imkonim doirasida. Bundan keyin ham yordam qilaman. Man qanaqa qilib bu voqeadan indamay qochib ketaman yoki bu narsaga shundoq qarab tura olaman? Bu yerda hozir aytilmayotgan boshqa bir vajlar bor. Boshqa bir tafsilotlar bor, boshqa kuchlar bor aralashib qolayotgan. Aynan bu narsani purkayotgan, purkagan bizga nisbatan boshqacha yetib kelgan boshqa bir holatlar bor. Mayli, u narsani keyin bir yana chiqish qilganimda aytarman yoki bu narsani tergovga ma'lum qilarman. Lekin bor haqiqat shu. Hech kim chapak chalib o'tirgani yo'q. Bu tergov hali tugagani yo'q, bu narsa, protsess tugagani yo'q hali. Aytmoqchiman, bu tuhmatlarga javobimki, Sabrinaga barcha необходимый yordam qilindi. Съемочный группа tarafdan ham, man tarafdan ham o'sha oyoqqa turib ketishi uchun, qolaversa, o'sha yashash sharoitini yaxshilash bo'yicha ham yordam qilindi. Va o'sha vrachchi 3 oydan 5 oygacha reabilitatsiya bo'lishi mumkin deganini eshitganimdan keyin man aytdimki, mayli, Sabrina uyda boquvchi, biza o'sha 5 oy davomida buni yashash tarziga yordam beraylik, ya'ni kunlik pulini, kvartira pulini to'laylik. Keyin yana sog'ayishiga qarab yana chorasini ko'ramiz dedik. Keyin oqibatda 4 oy to'landi. Mana 5 oy to'lanishi kerak. Hammasi bo'yicha отчет lari bor, o'sha qilgan odamlarni. Xullas, nima savolinglar bo'lsa, bizga berishinglar mumkin. O'ylaymanki, bu mavzu shundoq qolmaydi. Shu insident bo'yicha kimda savollari bo'lsa, bemalol bizga chiqishlari mumkin, bizdan so'rashlari mumkin agar qiziq bo'lsa yoki voqea joyiga borib surishtiruv qilishlari mumkin. Va albatta, Sabrinani sog'ayishi uchun qo'limizdan kelgancha yordamimizni ayamaganmiz, bundan keyin ham ayamaymiz. Jurnalistlarimizga ozgina obyektiv bo'lishlarini so'rab qolar edim va hamma narsani jurnalistik etika va qonun doirasida hal qilishlarini xohlardim. Rahmat. Albatta, man Sabrinani oila a'zolariga hamdardlik bildiraman va o'ylaymanki, hamma narsa qonun doirasida o'rganiladi va kim aybdor bo'lsa, qonun doirasida jazosini oladi. Albatta, man judayam afsusdaman bo'lgan narsadan. Yaxshi ish bo'lmadi. Baxtsiz voqea bo'lishidan qat'iy nazar, hech bir onaga ko'rsatilmasin farzandni bu ahvolda ko'rishi. Loqayd bo'lmagan har bir hamyurtimizga kattakon rahmat aytaman. O'ylaymanki, bu narsaga adolat tarafdan yondashiladi. Har bir odam noto'g'ri ishi uchun jazosini oladi.